Shu obunachilar, assalomu alaykum. Mana shu gruppadoshlar, mana shu naslli ho'kizim sotiladi. Bo'ylari 1,40 plusiga, 1,45 chiqadi endi. 1,40dan kam emas, yuqorisi yuqori kam emas. Mana 13 oylik buzovimiz sotiladi. 12 oy, 13 oy atrofida. Shu 1 yoshdan o'tdida endi. Mana живой вес lar taxminan 550 kilo, 580 kilo atrofi, 600 chiqar chiqmas. Kimga naslga qiziq bo'lsa, 52 million so'm, ozroq kam bor, kelishamiz. Urug'qa, zotga ishlataman deydiganlar, qoni zoti toza. Kelib chiqishi fermadan chiqqan, asli tayi aniq. Ma, Мишка. Judala yo'g'on, judala yapaloq mana. Mollarning ustilari ham. Ana. Choy. Hozir ketlarini ko'rsataman. Ana molimiz. Og'ir qorong'ulik qilibdi yerda. Ketlarini ko'rsataman dedi. Ana. To'rt burchak, to'rt burchak korobkalari, poyalari, hamma tomoniga e'tibor beringlar. Ha. Вообще. Ha. Cho'k. Cho'k. Az. Ha. Ikki korpuslari ham, poyalari ham har tomonlama, ket boshlari mana. Yelkalari, mana ketlari. Mana. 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 Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib o'tamiz. Narxi 52 million, ozroq o'tiradigan joyi bor. Kitob shahar ichi dastavkasi bepul. Uzoq joylar bo'lsa kelishiladi. 90lik 729 45 46 ga murojaat qilaverasizlar. Urug'qa, zotga ishlataman deydigan aka ukalarga mana shu naslli buqamiz bu. Qoniga, zotiga toza javob, tekshirib olaveradi, fermadan chiqqan ho'kiz. Mana ho'kizimiz.